Endi hosting kabinetimizga kiramiz. Login va parolimizni terib va mana bu bizning panel upravleniyamiz. Shu yerda hamma ma'lumotlar bo'ladi. Uslugida olgan hostinglarimiz, domenlarimiz bu yoqda bizga kelgan shotlar, ya'ni qarzdorliklarimiz balansimizga kiritib qo'ysak, oylik to'lov bilan olgan hostinglarimiz o'sha to'lov vaqti kelgan paytda o'zi avtomatik tarzda balansimizdan yechib olinaveradi. Mana domenlarga kirsak, 10 ta domen bor ekan, ikkitasi admin bo'lgan, bittasi muddati tugagan. Uslugida mana biz hosting oldik. Bundan oldingi videoda gollarni o'z domeniga ulangan. Mana bu yerdan cpanelga kiramiz. Mana statistika degan joyda bizning hostingimiz bo'yicha hamma ma'lumotlar keltirilgan. 2 gigabaytlik hosting 400 megabayt band ekan. Bu kesh bilan to'lib qolgan. Mana holatimda siz yangi olganingizda to'liq bo'sh bo'ladi. Qancha olgan bo'lsangiz, 500 bo'lsa 500, 1 gigabayt bo'lsa 1 gigabayt. Men bu narsalarning nimaligini Google dan o'qib o'rganib olsangiz bo'ladi. Unchalik shart emas hozir o'rganib chiqishingiz. Hozir bizga eng kerakligi Wordpressni o'rnatish. Buning uchun pastroqqa tushamiz. Softaculous apps installerga kirib, bitta Wordpress turibdi. Wordpress kiramiz. Установить сейчас. Eng e'tiborli joyi mana bitta wp degan joyni olib tashlaymiz. Saytimiz nomi, uni tavsifi, mana kurslar. Bu adminning login paroli. Ustanovka qilamiz. Demak, bizning saytimiz tayyor. Saytimizga WordPressni o'rnatdik. Mana bu silkani berdi bizga admin paneliga kirishimiz uchun. Yozib ko'raman. Go learn us ishladimi? Mana. Bu hozir default holati. WordPress o'zini eng birinchi bo'ladigan temasi. Mana bu WordPress admin paneli. Добро пожаловать в WordPressga xush kelibsiz deyapti. Mana bu yerda ko'rib chiqishingiz mumkin, lekin bizning holatda buni yopamiz, kerak emas. Mana bularni ham qisqartirib, boshidagi oynani chiroyli holatga keltirib qo'yamiz. Xo'p. Endi WordPress admin panelini keyingi videolarda ko'rib chiqamiz.